Real Madrid jamoasi muxlislarini ekran oldiga yaxshilab joylashib borishlarini so'ragan bo'lar edik. Assalomu alaykum, Real Madrid yangiliklari kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizning e'tiboringizga Real Madrid jamoasiga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlarni tayyorlab qo'yganmiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Real Kepa'ning kelajagi borasida bir qarorga keldi. Real Madrid jamoasi Chelsea darvozaboni Kepa Arrizabalagani sotib olmaydi deb xabar berdi Football Espana. Futbolchi joriy mavsum yakunida London klubiga qaytadi. Oldinroq Blancos ispaniyalikning Santiago Bernabeu'dagi kelajagiga shubha bilan qarashi haqida xabar berilgandi. Qaymoq ranglilar ko'klar futbolchi uchun so'rayotgan narxdan qoniqmayapti. Kepa Realda qolmoqchi, ammo bu qaror unga bog'liq bo'lmaydi. 29 yoshli darvozabon joriy mavsum barcha turnirlarda 17 ta o'yin o'tkazib, 7 ta bahsda o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Mbappe Realga o'tishga qaror qildi, ammo Perez futbolchiga so'raganidan 2 baravar kam maosh taklif qilmoqda. Kylian Mbappe Realga o'tishga qaror qildi. Sport Bild xabariga ko'ra, PSG forvardi yozda Madrid klubiga o'tishga qaror qilgan. Ta'kidlanishicha 25 yoshli fransuz Real bilan Chempionlar Ligasida g'olib chiqishni xohlaydi. Manbaga ko'ra, Mbappe Realda yiliga 70 million yevro ishlab olmoqchi. Biroq Madrid klubi prezidenti Florentino Perez unga 35 million yevro taklif qilmoqda. Arda Gullerga Realning munosabati yoqmadi. U klubdan ketmoqchi. Real Madrid katta umidlar bilan o'tgan yoz Arda Gullerni transfer qilgan edi. Madridliklar 18 yoshli futbolchi uchun Fenerbahçe'ga 20 million yevro to'ladi. Biroq Arda Gullerga bosh murabbiy Carlo Ancelotti'ning munosabati yoqmayapti. Ancha vaqtni jarohat tufayli boy bergan iste'dodli futbolchi endi maydonda ko'proq o'ynashni istayapti. Amalda esa Güler Ispaniya Kubogi va Super Kubogida bir martadan maydonga tushib jami 67 daqiqa o'ynadi. Klub rahbariyati Arda'ning ketmoqchi ekanidan boxabar qilingan turkiyalik futbolchi hech bo'lmasa mavsum oxiriga qadar boshqa jamoaga ijaraga berilishi mumkin. Tomonlar o'rtasidagi hamkorlik 2029-yilning 30-iyunigacha rasmiylashtirilgan. Sport o'yinlari uchun eng yuqori keflar, qulay va ishonchli pul o'tkazish yo'llari. Birinchi depozit uchun 3 million so'm bonus faqat LineBet'da. Aziz do'stlar, sport o'yinlariga pul tikib har kuni daromad qilishni istasangiz, kommentariyada ko'rsatilgan silk orqali QirolBet Telegram kanaliga qo'shilib oling hamda LineBet kompaniyasidan ro'yxatdan o'ting. Eslatib o'tamiz, obunachilarimiz uchun UzCard promokodi orqali 3 million so'm bonus puli tayyorlab qo'yilgan. Biz sizga omad tilab qolamiz. Ancelotti Perezdan Benzemani ortga qaytarishni so'radi. Real Madrid klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Los Blancos prezidenti Florentino Perezdan o'tgan yozda Saudiya Arabistonining Al-Ittihod klubiga ko'chib o'tgan Karim Benzemani ortga qaytarishini so'radi. Bu haqida Sport S xabar bermoqda. Manbaga ko'ra, italiyalik mutaxassis 36 yoshli futbolchini joriy mavsum oxirigacha ijaraga olish maqsadida Perezga murojaat qilgan. Shu bilan birga Real Madrid prezidenti Benzemaning qaytishiga shubha bilan qarayotgani ta'kidlangan. Eslatib o'tamiz, avvalroq ommaviy axborot vositalari Benzema Al-Ittihodda qolishidan norozi bo'lgani va klub rahbariyatidan uni vaqtincha qo'yib yuborishni so'ragani haqida xabar bergan edi. E'tiboringiz uchun albatta sizga tashakkur, bizdan uzoqlashmang. Real Madrid jamoasiga muxlislik qilishdan charchamang. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha.